Assalomu alaykum, hammaga xayrli kun. Yaxshi kayfiyat tilab qolamiz. Bugun juma, hammaga juma muborak bo'lsin. Hop, 10 kun oldin chamasi, 13-iyun kuni Toshkentdan qaytayotgan paytimda kechqurun 23:00 da to'xtatishdi. Bu haqida alohida jonli efir qilgandik. Va o'sha kuni, agar kimdir eslasa, biz uncha e'tibor qilmagan ekanmiz. Hozir masalan ozgina vaqt o'tib, fikrlab, o'ylab inspektorni xatti-harakatlari haqida ba'zi savollar tug'ildi-da. Masalan, o'sha kuni nima bo'ldi? Toshkentdan qaytayapman, to'xtatdi inspektor va men o'zini tanishtirdi va aybni aytdi. Siz svetoforni qizil chirog'iga o'tdingiz, dedi. E'tiroz bildirdim. Yo, men qizilga o'tmadim, hatto sariqqa ham o'tmadim, yashilni kirkyapman, deb aytdim masalan. Keyinchalik og'zimdan kiyotgan hit go'yoki spirtli ichimlik ichganlikdek go'yo u kishida tasavvur uyg'otgan va mastmisiz deb aybladi. Bu ikkinchi ayblov va mast emasligimni, ichmasligimni masjid xodimi ekanligimni aytganimdan keyin zarurat bo'lsa hatto ekspertizaga borishlikka ham tayyorman. Deb aytdim, natijada hujjatlarimni so'radi. Hujjatlarimni ko'rib chiqar ekan, o'sha bo'lib o'tgan voqea, ya'ni tonirovka ruxsatnomasini muddati o'tganligini ko'rdi va shu bilan bayonnoma rasmiylashtiramiz dedi va ketdi. Men o'zimni masalan zakonoposlusniy deydi ruslar, qonun qoidalariga mutloq amal qilguvchi inson sifatida bilamanda. Aybimni tan oldim. Haqiqatdan o'sha kuni tonirovkaning ruxsatnomasi muddati o'tgan bu meni aybim edi va indamasdan faqatgina jarimani yengillashtirib berishlikni iltimos qildim-da o'sha kuni. Xo'p, hech qanaqasi quloq solmadi va natijada mashinam jarima maydonchasiga tushdi, rasmiylashtirildi. Endi masalan hozir orada 10 kun o'tgandan keyin savollar tug'ilyapti-da. Masalan o'sha videoni ostidagi kommentariyalarni o'qidim. Birinchi savolim, nima uchun o'sha kuni inspektor mani to'xtatgandan keyin aybimni qizil chiroqqa o'tdingiz deb turib, qizil chiroqqa rasmiylashtirmadi bayonnomani. Savol tug'iladi-da, nima uchun? Agar u aniq mani qizil chiroqqa o'tganini ko'rgan bo'lsa, nima uchun rasmiylashtirmadi? Agar ko'rmagan bo'lsa, nima uchun tuhmat qildi? Bu birinchi savol. Ikkinchi savol, agar mani ichganligimni masalan iddao qotgan bo'lsa inspektor, nima uchun ekspertizaga borishlikka rozi bo'lmadi? Yuring, ekspertizaga boraylik desam, yo'q. Balkim shunchaki mani boshqa ayblarimni qidirishni boshladi, mani fikrimcha. Hujjatlarimni tekshirishni boshladi va aybim chiqdi haqiqatdan. Hozirgina ichki ishlar boshqarmasini ishonch telefon raqamiga qo'ng'iroq qildim va inspektorni xatti-harakatlari haqida ularga xabar berdim va inspektorga nisbatan huquqiy baho berishligini iltimos qildim. Bo'lib o'tgan narsalarni, voqealarni hammasini batafsil, ortiqcha narsani ham gapirmadim, tuhmat ham qilmadim masalan. Bo'lib o'tgan narsalarni bayon qildim xolos. Xo'p, endi bitta yana savol tug'iladi-da. Kommentariyalarda yozilishi bo'yicha, masalan, o'sha vaqtni o'zida plyonkani, men tonirovkani shilib tashasam va yo'limda davom etsam bo'lardi. Ya'ni balkim inspektor mendan shu narsani talab qilsa, ya'ni o'rtoq haydovchi, sizning muddatingiz o'tibdi, iltimos, mana shu endi plyonkalarni shilib tashayinda, muddatini uzaytirganingizdan keyin yana yangitdan yopishtirib qo'yasiz, desa nima bo'lardi? Masalan, savol tug'iladi yana. Qoida buzarliklar har xil bo'ladi-da. Qoida buzarliklarni o'sha joyni o'zida bartaraf etish mumkin bo'lgan holatda bu. O'sha joyni o'zida bartaraf qilish mumkin. Qoida buzarlikmi? Ha. Tonirovka qoida buzarlik. Muddat o'tgan bo'lsa. Endi qarang. O'sha joyni o'zida va shilib tashasam plyonkani. Qoida buzarlik bartaraf etildi. Agar men qizil chiroqqa o'tganimda edi, u qoidabuzarlikni bartaraf qilib bo'lmaydi. Reminsiz kelganimda edi, masalan, bartaraf qilib bo'lmaydi. Pishiqot o'tkizsam, har qaysi boshqa qoida buzarligim meni joyida bartaraf qilib bo'lmaydigan holatda. Plyonka unaqa emas-ku. Plyonkani
tonirovkani joyida shilib tashlash mumkin. O'sha narsa masalan, bilmadim, balki rasmiylashtirish kerakdir. Mana falonchi haydovchi qoidabuzarligi haqida nima qilindi, bayonnoma tuzildi va undan o'sha qoidabuzarlik joyida bartaraf etilish talab qilindi. Bu masalan inspektorning qilgan ishi haqida haqiqatan xizmat qilayotganligini bir dalolatku axir. U ishlamayapti emas, u ishladi, u qoidabuzarlikni aniqladi va uni joyida yechdi. Inspektor ishlayapti, xizmat qilyapti. Masalan. Bu mumkinmi, mumkin emasmi? Men bu narsani bilmayman masalan. Lekin keyingi safar balkim shu narsani qoida bormi, qoidada yo'qmi, qonunda agar yo'q bo'lsa, balkim kiritish kerakdir. Agar yo'q bo'lsa, men bilmadim yana. Inspektorni ikkita o'sha iddao qilgan qoida buzarligi bo'yicha masalan men e'tirozimni bildirdim. Menga nisbatan tuhmat qilindi va qilgan tuhmati uchun unga qonuniy xatti-harakatlariga bir baho berishlikni, huquqiy baho berishlikni so'rab qolaman. Bunaqada masalan inspektorlar hammasi yomon demayman, juda ham yaxshi inspektorlarga men duch kelganman. Muomalasi ham, madaniyati ham hammasi eng a'lo darajada bo'lganlarini ko'rganman. Baraka topishsin. Lekin bu kabi tuhmat qilib, ayblab va qilgan tuhmati uchun javob bermaydigan bo'lsa, ertaga bilmadim nima kutish mumkin. Ertaga yana boshqa tuhmatlar bo'lar. Balki masalan mendan bagajingizni oching deb turib, bagajimga biror narsa tashab qo'ysa-chi, misol uchun-da. Alloh saqlasin. Shuning uchun har bir inspektorni birinchidan gapirayotgan gapi, qilayotgan xatti-harakati uchun uni ustafi bor. Ustaf bo'yicha xatti-harakat qilsa, hech qanaqa e'tiroz yo'q, muammo yo'q. Lekin bu kabi tuhmatlar va quruq yo'q joydan ayblovlar, yo'q narsani bor deb ko'rsatish bu noto'g'ri. Aytganimdek, endi voqealar rivojini kuzatib boramiz. Bizga yozilgan jarima bo'yicha biz sudga murojaat qildik. Inshaalloh bir oyni ichida ko'rib chiqib, jarimani pasaytirishlikka harakat qilamiz qo'ldan kelgancha. Kamaytirilsa yaxshi, xursand bo'lamiz, yengillik bo'ladi va albatta duo qilamiz. Agar kamaytirilmasa, bu peshonamizga yozilgan narsa ekan, tan olamiz va biz zakonaposlushni, ya'ni qonun qoidalariga amal qiladigan shaxsimiz, fuqaromiz, to'lash kerak bo'lsa to'lab qo'yaveramiz. Og'ir, qiyin, o'ta ko'p, o'ta katta jarima, lekin biz bu narsani qilamiz. Alloh hammamizni isloh qilsin. Fuqaro sifatida biz o'zimizni xavfsizligimizni, turli xil tuhmatlardan omon ekanligimizni his qildik. Mana shu vatanda biz xotirjam yashay olamiz. Yaqinda post qo'ydim. Men bu vatanni, bu davlatni men yaxshi ko'raman. Va davlat ham meni yaxshi ko'rishligini xohlayman. Buni qattan aksi ko'rinadi. Chiqarilayotgan qonun qoidalar fuqarolarga nisbatan ishlaydigan bo'lsa, yaxshilik ma'nosida, yengillik ma'nosida bu vatan bizni yaxshi ko'rayotganligini dalolati bo'ladi inshaalloh. Agar bu kabi haligani o'ta zulmkorona qonun qoidalar bo'lsa, biz vatanimizni yaxshi ko'rayotganligini his qilmaymiz-da. Alloh hammamizni to'g'ri yo'lga boshlasin, charchamanglar.